2013 yıl dostlar, ana salon rengi Nexia 2. 2013. Demekleri var. Evet, Nexia 2. Haber sorum var. Tamam. Bir oldu dons motorda dostlar, kondisyoner var. Atlantaki nattır, gidilebilir. Bir tane var dostlar. Adaş bir görür mü? Balılarımız halatı, yakışı halatı durup, halatı yakışı. Siklopodiyomlik elektronika, çiholla bugün. 234 bin probek bugün eken dostlar. Nexia 2, 234 bin probek bugün. Salon orqa tomonlari. Danelar yozilgan. Biz ko'rsatamiz. 1.6 motor, xo'p, 234 ming probek bo'lgan. Telefon nomerlari 90lik 968 77 76 do'stlar. Hozir narxini ham aytib o'tamiz. Mana ma'lumotda yozilgan tayyori. Ekranga yozib chiqarish shart emas. Mana shuni shuna pauza qo'ysanglar, bemalol ko'rsanglar bo'laveradi. Zapaska dangrat kilishlari joyida ozgina zanglagan joyi bor. Yo'q qolgan joyi toza. Besmis 800 maga narxi. Kami bor, ha? Faqat naqdkami yo variant kim chiqaveram? Faqat naqdga kelishtirib berasiz. Telefon nomeringiz yozilgan. Hozirgi. Yo'q. Kelib, to'g'ri narxini bo'yatadi. Sekingina qo'shib bor. Aha. Bo'ldi, do'stlar. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2009 yılı dostlar, stavlov rangda Nexia 2. 2009 yılı tomonkalari bor. 1.6 donus motorda, gidravlika, 5 konditsioner, konditsioner yo'q ekan, Delcor akkumulyator, ekonomayzer. Mashina benzinda, gaz qo'yilmagan ha, aka? Oldindan qo'yilmagan, mana qo'yib olib tashlar, unaqa narsa bo'lmagan. Motor qismlari bo'lsinlar. Balalarimiz holati yaxshi holatda turibdi do'stlar. Holati yaxshi. Mashinaning orqadan ko'rinishi. Benzinda yurgan Nexia 2 do'stlar. Zapaskalari joyida, dangrat kluch. Zanglagan joylari yo'q. Qala bo'lgan yerokka bo'lgan. Prostoy salon do'stlar. Salon orqa tomonlari kalit o'zida ekan ozroq. ...98400 probek bo'lgan ekan do'stlar. Narx qancha ekan degan? 6200 kami. 6200 kami bor, ha? Faqat naqdkami yo variant kami chiqaveraman aka bu. Faqat naqdga. Telefon nomer aytasizmi? Qanisha ro'z. 94lik 334 33 43 do'stlar, mana bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. Navbatdagi mashinamiz do'stlar, Nexia 2 2010 yil do'stlar. Nexia 2 mana do'stlar. Orqadan ko'rinishlari. Prostoy salon, chexol poliklar bo'lgan. Torpeda salonda orqa tomonlari do'stlar, bardachoklari bor. Ochildan aka, oldi. Oldi ochildimi? Yo'q. Ochilmadi. Ha, ochilgan, ha? Son strambler motorda do'stlar, gidravlika, 5 konditsioner, konditsioner yo'q. Xo'p, metani bor ekan. Metani bor. 2010 yil. Kraska qanday edi aka, bormi? Kraska yo'q. Kraska yo'q. Pitno bor, yo'q bu yoqda, lekin anaqa strashni urilgan anaqa joylari yo'q, ha? Xo'p. Narxini qancha deyapsiz aka, men? 5000 so'rayapman. 5000 kami bor. Kami. Faqat naqdkami yo variant yo'llari ham bormi aka? Faqat naqd. Faqat naqdga. Bozor savdo qildimmi? Ha, endi ko'p bozor. Endi bo'ladi-da bozor.
Qolgan ma'lumotlar bu yerda yozilgan. Probek qancha bo'lgan ekan? Probek qancha? 203 ming. 203 ming. 203 ming probek bo'lgan ekan. 5000. 5000 kami bor. Telefon nomerlari 90 944 01 89 do'stlar. Bemalol telefon qilib savdolashib olishinglar mumkin. 5000 do'stlar. 2015 yil do'stlar, oq rangda Nexia 2. 2015 yili. Tvankalari bor. Hop. 2015 yil konditsioner bor. Akkumulyator 1.6 doms motorda do'stlar. Hop. Gidravlika metani bor ekan. Bor. Balonlarimiz holati yaxshi holatda turibdi. Holati yaxshi do'stlar. Mashinaning orqadan ko'rinishlari. Metani zavodskalar joyida. 90. To'kilgan. To'kilgan-a? To'kilgan. Yo'q, to'kilgan hech nima ko'rsatib do'stlar. Istasangiz yo'q oladi. Salon orqa tomonlari do'stlar. Breeze 45800 degan do'stlar. 9000 tursa-yu, probek Breeze 45000. Zavod ishchilariga Amerikadagi umumiy oylik beryapsizlarmi yo 300-400 dollar oylik beryapsizlar? Birinchi savol. Mana do'stlar. Mashina haqida. Bunaqa kam oylik bo'yotgan bo'lsa, qanaqa mashina bilan qimmat bo'lishi mumkin? Bu ikkinchi savol. Demak, bu yerda tafovutlar bor, qanaqadir tushunmaydigan mexanizmlar. Kraska tozami? Kraska toza, narxi bir qo'lmi? Bir qo'l bo'lsa, qayerdan mashinasida keldi? Toshkentda keldi. Narx qancha? 7300 so'ram. 7300 kami bor, ha? Kami bor. Faqat naqd kami yo'q endi? Naqd. Faqat naqd. Bozor qancha qildi? So'rab. Bermaganingiz qancha bo'ldi realni olaman degan? Yo'q. O'sha natipatsiya so'raydi demoqchidim. Mana. Bu yo'q sir, ha? Qolgan ma'lumotlar shu yerda. 145000. G'anisher rus kanali. 145000 do'stlar. Telefon nomerlari 99lik 820 81 22. Yana bitta nomeringiz bor. Ikki ayting ikkinchi nomeringizni. 97lik 548 548 02 36 do'stlar. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2014 yil do'stlar, mana oq rangda Nexia 2 2014 yil. Prokuratura nomerini ham o'rayman. Ha, bo'ldi, yozilgan nomer, ha? Yo'q, yozilgan nomer emasdi. Mashina nomeri? Mashina nomeri 75. Bo'ldi, Surxondaryo mashinasi. 5-5 do'stlar. Surxondaryolik obunachilar bo'lsa, 1.6 dons motorda propan qo'yilgan do'stlar, gidravlika, bez konditsioner, konditsioner yo'q. Krasiya qandaydi aka bunda? Kapot krilada. Kapot mana krilada bor, almashmagan ha, lekin. O'ziniki radnoy. Strashni emas. Uchini o'zida bor. Uchini o'zida. Balolarimiz holati yaxshi turibdi. Holati yaxshi do'stlar. Простой салон. Так. Торпеда. Салон орқа томонлари, дўстлар. Пропана. Запаска, тангер, жойда, дўстлар. Mashinada nomer turibdi dedilar, yo'qki. Probek 244000 bo'lgan do'stlar, 2014. Propan qo'yilgan, telefon nomerlari 97lik 756 59 91 do'stlar. Mana ma'lumotlar yozilgan, hozir narxini ham so'raymiz do'stlar. Aka, narx qancha bu? 5000, kami bor. Faqat naqdmi yo variant bor? Faqat naqd. Do'stlar, mana 5000. Faqat naqd kerak do'stlar. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin.
2016 yıl dostum, bana mokri asfalt rengde Nexia 2 2016 yılı. Tonkalar var. Kondisyoner, Atlanta akümülatör dostlar. Sonus motorda 2 namayzer. Hop, hidravlika. Maşina benzinde, gaz koyulmagan dostlar. Balalarımız holati, yaxshi holatda turibdi dostlar. Holati yaxshi. Salon qismi stigma podyomnik elektronika dostlar. Takvaklari bor. Audio sistema, torpeda. Salonda orqa tomonlari. Nexia'ni mokristan so'ragan obunachilar uchun. Boshqa ma'lumotlarni ham birga ko'rsatib ketamiz. 2016-yil mexanika, mashina holati a'lo. Yoqilg'i turi benzin, kuzov turi sedan, yurgani 35000 bo'lgan ekan, telefon nomerlari 94lik 447-0009 do'stlar. Narxini ham so'raymiz. Safaska dankrat kulishlari joyida do'stlar. Aka kraska toza? Kraska toza. 35000 qancha so'rashlik bo'lgan ekan? Narxi qanchada aka buni? 7200. 7200 kami bor. 7000 qilib berasiz. 7000 qilib berasiz. Faqat naqdga yo variantlari ham bor? Naqdga. Faqat naqdga qilib berasiz. Telefon nomeringiz yozilgan, ha? Ha. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 7000 do'stlar narxi. 2009-yil do'stlar, stavnoy rangda Nexia 2 2009. Bankalari bor. Kondisioner bor, sonus tramvaylar motorida do'stlar, metani bor, gidravlika. Motor qismlari do'stlar. Balalarimiz holati yaxshi holatda turibdi do'stlar. Holati yaxshi. Mana mashinaning orqadan ko'rinishi. Nexia so'ragan obunachilar uchun do'stlar, ushbu videomizda faqat Nexia avtomobillari chiqadi. Bo'ldingmi? Tixonlar bo'lgan, muzikani pasaytirib turamiz. Muzikani pasaytiramiz. Turizi 7500 probek bo'lgan ekan do'stlar. Turizi 7500 bo'lgan, ana torpeda. Salon orqa tomonlari. Kabot mana kirilada bor, aka. Eshigida ham bor. Qo'rtoq. Orqa ochadigan bosavering. Orqa ochilmaydimi kalit bilan? Kalit bilan. Orqa kalit bilan ochilar ekan do'stlar. Narx qancha ekan aka buni? 5200. 5200 kami bor, ha? Do'stlar, mana 5300 kami bor. Strashni kraska emas, lekin aka bu almashib ketgan joylar yo'q. Hamma yo'q, bo'lgan. Bozor savdo qilmadimi aka? Yo'q. Hal qilishmadi, endi keldim, bozor etdim. Endi bo'ladi do'stlar. 5300. 5300. Faqat narxmi yo variant ham bormi? Faqat narx. Telefon nomer aytib qo'yasizmi aka? Telefon nomer aytib qo'yasizmi aka? 90 lik. 599. 599. 66. 22 do'stlar, mana bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2015-yil do'stlar, stavnoy rangda Nexia 2 2015 yili. Tubankalari bor. 2015-yil. Hop, 1.6 donus motorda, gaz qo'yilmagan do'stlar, mashina benzinda yuribdi, gidravlika, tak bez konditsioner, konditsioner yo'q. Balalarimiz holati yaxshi holatda turibdi do'stlar. Holati yaxshi. Kraskalari toza. Zapaska dankrat kulich hamma narsasi joyida do'stlar. Kraska toza. Siklopodyomnik elektronika, yuks bis konditsioner ekan do'stlar. Mana torpeda. Salon orqa tomonlari do'stlar. Narxi 6800.
6.5 qilib beraman deyaptilar aka. O'zim gapirmayman, o'zlaring gapirib, o'zlaring tushiringlar deb aytdilar. Shuning uchun o'zim aytaman narxini, nomerlarini qoldiraman. Real nomoqchi bo'lganlar telefon qilishaveradi. 2015-yil 2-pozitsiya do'stlar. 57.000 probek bo'lgan, telefon nomerlari 90lik 370 53 39. Narxi 6800, 6.5 qilib beraman deb aytdilar faqat naqdga. 6.5 dan ham yana gaplashaverasizlar do'stlar, tushib beradilar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Kraskalari toza mashina do'stlar.